Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar, men sizlar bilan bu harakat qoidalari fanini o'rganishni davom etamiz. Keyingi mavzuimiz bizda yo'l belgilari, ya'ni axborot ishora belgilari. Demak, axborot ishora belgilari demak, mana mana tuzilishga ega bo'ladi. Buni to'rt xil rangi bo'ladi. Bilib oling, yashil avtomagistralda qo'llaniladi. Ko'ki shahardan tashqarida, oqi shahar ichida, demak, sarig'i voqichali belgilar hisoblanadi. To'rt xil rangda bo'ladi. Demak, hammasi xavfi ma'lumot. Demak, buni asosan vazifasi haydovchilarga axborot berish, ya'ni qanaqa harakatlanish, nima bo'lyapti, qanaqa bo'lyapti, o'zi yo'l belgilari, yo'lda nima qilish, demak, haydovchini yo'l belgilariga qarab yo'ldagi sharoitni nima qiladi, yo'ldagi vaziyatni o'qib ketadi, yo'lda nima sodir bo'lishi haqida. Xo'p, bir chekkadan demak, tushuntirishni boshlaymiz. 501 belgi avtomagistral, 502 avtomagistral yo'lining oxiri. Demak, 501 avtomagistral yo'l rangi yuqori tezlikda bemalol harakatlanish uchun mo'ljallangan yo'l hisoblanadi. Transport vositalari harakatlanish tartibi, demak, eng kam tezligi 40 belgilangan metda, 40 dan kam bo'lishi mumkin emas, asosan yengil avtomobillar harakatlanadi, sekin yurgan transport vositalarini, piyodalarni, ot aravalarini, o'quv vaqti avtomobillarini o'rganish, mashina haydashni o'rgatish, yetti qoida bo'yicha taqiqlanadi. Sekin yurgan transport vositalarining harakatlanishini taqiqlaydi. Asosan, demak, pulli yo'l hisoblanadi, faqat Germaniyadagina, demak, tezlik cheklanmagan bu yerda avtoban deyiladi, demak yuqori tezlikda bemalol harakatlanish mumkin. Transport vositalari demak tortishiga qarab bo'ladi. Qancha sekin yuradigan bo'lsa, shuncha umr olishi kerak bo'ladi. Qancha tez yurgan sari demak chapga bo'lgan egallash kerak bo'ladi. Bu belgini ta'sir doirasi demak 502 belgisigacha. Bu belgi tugadi, yoki sekinroq yursa ham bo'ladi degan ma'noda ko'rsatiladi. Keyingi belgi 503 belgi. Bu belgi nima bildiradi? Avtomobillar uchun mo'ljallangan yo'l. Bitta avtobusda mototsikllar harakatlanishi mumkin, lekin yuk avtomobillari, sekin yuradigan transport vositalarining harakatlanish taqiqlanadi. Belgini qo'yishdan maqsad yo'l o'tkazuvchilarning qobiliyatini oshirish. Ya'ni transport vositalarini tezroq, qisqa vaqt ichida ko'proq transport vositalarini o'tkazib olish. Asosiy maqsadi shu. Keyingi belgi esa demak 504. Bu belgi avtomobillar uchun mo'ljallangan yo'lni oxirini bildiradi. Bu yo'l tugadi, yoki sekin yursa ham bo'ladi degan ma'noda. 505, 506, 571, 572 bir tomonlama harakatlanish yo'lida qo'llaniladi. 505 bir tomonlama harakatlanish yo'lining boshlanishi deyiladi. 506 bir tomonlama harakatlanish yo'lining oxiri deyiladi. 571, 572 bo'lsa, demak bir tomonlama harakatlanish yo'liga chiqish deyiladi. Hozir men sizga uni chizmasini chizib tushuntirib beraman. Qarayman, hurmatli o'quvchilar, men 505 belgisi, birinchi belgi. Qatta qo'yiladi. Demak, bir tomonlama ko'chani boshlab bo'ladi. Demak, transport vositalari faqat qatta yurishadi, bir yo'l tomonga. Harakatlanishadi, yuqoriga qarab harakatlanishadi. Betdan orqaga qayrib olish, demak, taqiqlanadi. Nimaga? Chunki faqat bir yo'l qarab yuriladi. Qarama-qarshi yurish mumkin emas. Demak, bu bir tomonlama harakatlanish yo'lini oxiri belgisi. Bu yo'lga uje nima qilinadi? Ikki tomondan transport vositalari harakatlanishi boshlanadi. Uje qarama-qarshiga yuriladigan ma'noda. Ikkita ko'chani boshiga, demak, bir tomonlama harakatlanish yo'liga chiqdingiz. Ya'ni mana shu yo'lga chiqib olsangiz, qayerga yurishingiz kerak? Faqat ko'rsatilgan yo'nalish bo'yicha, ya'ni 502, 571 belgilar bo'yicha faqat sekin kerak yurishingiz kerak degan bildiradi. Qarama-qarshi yo'nalishga qonun qoida bo'yicha harakatlanish taqiqlanadi. Bu ko'chani oxirida yechiladigan cho'pir belgisini oldin olding darsdan oxiriga o'rgatib tushuntirib beraman. Demak, kirish taqiqlanadi, belgi qo'yiladi va transport vositalari bu ko'chaga kirishini taqiqlaydi. Ko'chadan faqat nima bor? Chiqish bor, kirish yo'q. Transport vositalari faqat bir yo'l yo'nalishi bo'yicha harakatlanish kerakligini sizlarga tushuntirib beraman. Xo'p, keyingi belgimiz 508-1 va 508-2 bo'laklar bo'yicha harakatlanish yo'nalishi. Demak, mana shu ko'rsatilgan bo'laklar bo'yicha sizlar nima qilishingiz kerak? Harakatlanishingiz kerak. Qarama-qarshi tomonga boshqa yo'nalish bo'yicha harakatlanish taqiqlanadi. Hozir ham sizlarga chizmasini chizib tushuntirib beraman. Hurmatli o'quvchilar, qarayman. Demak, 508-1 belgisi, demak, chorrahaga qo'yiladi va chorrahada harakatlanish tartibini sizlarga ko'rsatadi. Demak, har bitta bo'lak bo'yicha, demak, harakatlanish tartibi. Eng chekka o'ng bo'lakdan faqat o'ngga yurish kerak. To'g'ri yurish mumkin emas. Demak, o'rta bo'lakdan faqat to'g'riga, o'ngga chapga harakatlanish qonun qoida bo'yicha taqiqlanadi. Demak, eng chetki chapga bo'lakdan, demak, to'g'riga chapga degan belgi, demak, to'g'riga chapga va hattoki orqaga qayrilib olishga ruxsat beradi. Bu taqiqlanadi. Har bitta bo'lak bo'yicha qanaqa harakatlanish kerakligini sizlarga ko'rsatib berib turadi. 508-2 belgisi bo'lsa, bo'laklar bo'yicha harakatlanish yo'nalishi. Bu
Her bitti bo'lak bo'yicha bittadan harakatlanish yo'nalishiga harakatlanish yo'nalishini ko'rsatib berib turadi. Har bir bo'lak ustiga qo'yiladi va transport vositalari qayerga yurish kerakligini sizlarga ko'rsatib berib turadi. Hozir men sizlarga buni chizmada chizib tushuntirib beraman. Qarang, hurmatli o'quvchilar, 582 belgisi demak, bo'laklar bo'yicha harakatlanish yo'nalishini bildiradi. Har bitti bo'lakni bittadan qo'yib chiqiladi va bu bo'lakdan to'g'riga harakatlanish kerak. To'g'riga, o'ngga va ko'pincha demak, bu yerda nima bildiradi? Demak, to'g'ri chapga ketmoqchi bo'lgan haydovchi, demak, o'tib, qaytib kelib, keyin bittami, kechkiligi haqida ma'lumot axborot so'raydi, axborot beradi. Mana shu ma'lumotlar kimga qo'llaniladi bu yerda? A, 3 bo'lakli yo'lda demak, 581 belgisi qo'yiladi. Ha, 3dan ko'p bo'ladigan bo'lsa, 4 5 bo'lakli bo'ladigan bo'lsa, 582. 3 bo'lakli yo'lda 581 belgisi ko'pincha qo'llaniladi. Va bo'laklar bo'yicha degan qaysi yo'nalishda qanaqa harakatlanish kerakligini sizlarga ko'rsatib beraman. Keyingi bo'limda 583 demak, bo'lak boshlanishi, bo'lak boshlanishi. Bo'lak boshlanmoqda o'ng tomondan, bo'lak boshlanmoqda o'ng tomondan, lekin ichidagi son 40. Bu nimani bildiradi? Eng kam tezlik, demak, 40 deyilgan, bu yerda 40 dan kam yuradigan transport vositalari yo'q mumkin emas. 40 dan kam yuradiganda, demak, 10 bo'lak ko'p bo'lish kerak degan ma'noni bildiradi. Bu bo'lsa, demak, bo'lakni o'ng tomondan boshlanayotganini sizlarga ko'rsatib berib turadi. Oldin sizlarga buni chizmada chizib tushuntirib beraman. 583 belgisi, demak, bo'lak boshlanishi, transport vositalari, demak, sekin yuradigan transport vositalari o'ng bo'lak ko'p bo'lish kerakligi haqida nima qilinadi? Bu axborot beriladi. Tez yuradigan transport vositalari bemalol bu bo'lakdan yetishlari mumkin. Oldingi yo'l kengaygan joyda to'xtamoqchi bo'lgan transport vositalari ham bu bo'lakka o'tib to'xtashlari kerakligini bildiradi. Bir xilda demak, ichidagi keyingi belgi yana xuddi shunga o'xshagan belgi bor, faqat u bundan farq qilishi nimada? Mana 40 degan yozuv bor. 40 dan kam yuradigan transport vositalari, demak, mana bu bo'lakda harakatlanadi degan ma'noda qo'llanadi. 30, 20 km/soat yuradigan transport vositalari bu bo'lakda. Tezroq yuradigan transport vositalari, demak, bu bo'lakda. 50, 60, 70 harakatlanadigan transport vositalari, demak, bu bo'lakdan harakatlanish kerakligi degan ma'noda qo'llanadi. Tez yurmoqchi bo'lganlar bu bo'lakdan, sekin yurmoqchi bo'lganlar bu bo'lakdan yurishlari kerak degan ma'noda qo'llanadi. Keyingi belgi ham hozir sizlarga yana tushuntirib beraman, demak, bu bo'lak boshlanayapti, demak, chap tomon. O'shaning uchun demak, yo'lga qarab nima qilinadi, bo'lak boshlanayapti degan ma'noda ko'pincha qo'llanadi. Tushunarlimi? Endi keyingi belgi 585-586 bo'lak oxiri. Demak, hozir buni ham sizlarga chizmasini chizib tushuntirib beraman. 585 belgisi, demak, bu bo'lak oxiri deb nomlanadi va transport vositalarida nima qilinadi? Bo'lak tugadi, demak, boshqa qo'shimcha bo'lakni o'tkazish kerakligi haqida ogohlantiradi. Axborot Yerak, o'shanda ketma-ketlik bilan bo'ladi. Birinchi bu transport vositalari harakatlanadi, ikkinchi bu transport vositalari harakatlanadi. Tushunarlimi? Ketma-ketlik shunaqa bo'ladi. Demak, bo'lakni tugatadi, demak, boshqa ya'ni maqsadidagi boshqa bo'lakka o'tkazish kerak degan ma'noda qo'llanadi. Keyingi belgi, demak, bo'lak oxiri deb nomlanadi. Ya'ni xuddi shunaqa, lekin bo'lak hayot tomonidan tugaydi. O'shanda demak, bu o'ng tomondan tugasa, bu chap tomondan. Bunda ham xuddi shu tartib bo'ladi. Demak, transport vositalari nima qilish kerak bo'ladi? Yo'lakka yo'nalishdagi transport vositalarini o'tkazib yuborib, keyin bu bo'lakka o'tishlari kerak bo'ladi. Bunda ham demak, to'g'ri ketayotgan birinchi bo'ladi, boshqa bo'lakka o'tayotgan, demak, ikkinchi harakatlanish huquqiga ega bo'ladi. Keyingi belgi 587, demak, bo'laklar bo'yicha harakatlanish yo'nalishi. Buni ham qolmasligi chizmada chizib tushuntirib beraman. Keyingi belgi 587, mana chizmasida ko'rishingiz mumkin, demak, transport vositalari nima qilinadi? Demak, ikkita bo'lakdan to'g'ri yo'nalish bo'yicha harakatlanadi, eng chetki chapga bo'lak qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanadi. Demak, bu bo'lakka chiqib, u bo'lakka shunga chiqib to'g'riga harakatlanish qat'iyan taqiqlanadi. Mana shu yo'nalish bo'yicha nima qilish kerak, harakatlanishlar kerak bo'ladi. Keyingi belgi 587-ni
boshqa turida metta qarasanglar nima qizil taxt ochib berib turibdi o'sha uchun yuk avtomobillari harakatlanish taqiqlandi yuk avtomobillar qaysi bo'lagdan ya'ni eng chekki o'ng bo'lagdan harakatlanishlari kerakligini keyingi belgimizda xuddi shuni yo'nalishi demak qarama qarshi yo'nalishga nima qilinadi harakatlanish taqiqini belgilaydi bitta bo'lak to'g'riga ketsa ikkitasi demak orqaga qaytish kerakligini bildiradi 509 belgilangan yo'nalishli transport vositalari uchun mo'ljallangan bo'lak 511 belgilangan yo'nalishli transport vositalari uchun bo'lagi bor yo'l 512 513 belgilangan yo'nalishli transport vositalari uchun bo'lagi bor yo'lga chiqish 514 demak belgilangan yo'nalishli transport vositalari uchun bo'lagi bor yo'lning oxiri deb nomlanadi va man buni sizlarga hozir chizmada ko'rsatib beraman bu belgilar nimani bildiradi asosan belgilangan yo'nalishli transport vositalari uchun harakatlanishga imtiyoz beradi demak bu bo'laklardan faqat belgilangan yo'nalishli transport vositalari bemalol harakatlanishi mumkin degan ma'noni bildiradi boshqa transport vositalarini haydovchilari bu bo'laklarga kirish qonun qoida bo'yicha taqiqlandi harakatlanishi o'sha maqsadda bu belgi qo'yilgan hozir bundan qanaqa harakatlanishni man sizlarga ko'rsatib beraman chizmada demak 509 belgi bu belgilangan yo'nalishli transport vositalari uchun mo'ljallangan degan bo'lak deb nomlanadi bu yerda faqat o'sha avtobuslar belgilangan yo'nalish bo'yicha harakatlanishlari mumkin bo'ladi boshqa transport vositalariga u belgiga kirish yana qonun qoida bo'yicha taqiqlanadi lekin kirib o'tib ketsa bo'ladi misol uchun man ko'chaga kirmoqchi bo'lgan haydovchi nima qilish kerak mana mana bu tuzuq bo'ladigan bo'lsa mashinadan kirib o'tib ketsa bo'ladi to'g'ri mana shu bo'lak bo'yicha uni kirib harakatlanishi qonun qoida bo'yicha taqiqlanadi lekin o'sha yo'nalishli transport vositalariga harakat qilmasdan anaqasiga o'tib ketish mumkin bo'ladi lekin ketma ketligi birinchi avtobus o'tadi keyin transport vositalari o'tadi bu ko'chadan chiqayotganda ham xuddi shunaqa demak mana shu bo'lakga kirish mumkin emas nima qilish kerak mana bu bo'lak bo'yicha harakatlanish kerak degan ma'noni ko'pincha qo'llanadi chiqib ketish kerak bu bo'lakdan yurish qat'iyan taqiqlanadi nimaga chunki bu yerda belgilangan yo'nalishli transport vositalari harakatlanadi bu demak shu chiqishni bildiradi bu belgilangan bo'lak mana shu bo'lak ya'ni transport vositalari avtobus yurishi uchun mo'ljallangan bo'lak deb nomlanadi belgilangan yo'nalishli transport vositalari uchun mo'ljallangan bo'lak endi 511 va 514 belgilarini hozir man sizlarga chizib tushuntirib beraman buni chizib olinglar sizlarga kerak bo'ladi qarang hurmatli o'quvchilar 511 belgisi demak belgilangan yo'nalishli transport vositalari uchun bo'lagi bor yo'l deb nomlanadi bu mana eng chekka bo'lagan belgilangan yo'nalishli transport vositalari harakatlanadi ya'ni avtobuslar bu bo'lagdan oddiy transport vositalari bemalol harakatlanishlari mumkin bo'ladi mana shu yo'lni oxiri deb nomlanadi kiyokekada bo'lsa agar bu yo'lga chiqadigan bo'lsa transport vositalari demak qaysi yo'nalish bo'yicha ko'rsatilgan yo'nalish bo'yicha harakatlanishlari kerak mana bu yo'nalishga tushish qoida bo'yicha taqiqlanadi nimaga chunki bu avtobus uchun mo'ljallangan bo'lak hisoblanadi bu bo'lagdan ya'ni bu yo'ldan qo'shilayotgan transport vositalari demak chapga harakatlanishlari chiziladi va transport vositalari bemalol chiqib harakatlanib o'tib ketishlari uchun demak imkon bo'ladi mana shu demak bu belgi bildirib turadi bu belgi o'sha maxsus belgilangan yo'nalishli transport vositalari bemalol harakatlanish uchun belgi o'rnatiladi tushundinglarmi masalan tartibda qo'llaniladi hop keyingi belgimiza 511 qayrilib olish joy demak buni ham hozir chizmada man sizlarga tushuntirib beraman bu yerdan faqat qayrib olish kerak chapga burilish demak taqiqlanadi hozir man sizlarga chizmasini chizib tushuntirib beraman qaranglar hurmatli o'quvchilar bu belgi demak 511 belgisi demak qayrib olish joyi deb nomlanadi va faqat qayrib olish kerakligini bildiradi chap ko'chaga kirish qoida bo'yicha taqiqlanadi hop keyingi belgi 511 belgisi qayrilib olish oralig'i demak 15 metr degani demak bu uzunroq transport vositalari bemalol qayrilishi uchun belgilangan maxsus qayrib olish joyi hisoblanadi keyingi belgimiz 512 avtobus va trolleybus to'xtab turish joyi bu demak avtomobillarni bildiradi ko'pincha bu yerda demak to'xtash taqiqlanadi belgidan oldin va belgidan keyin 15 metr masofada nima qilish kerak to'xtash mumkin lekin bu yerda odam olish va odam tushirish mumkin bitta shart bilan belgilangan yo'nalishli transport vositalariga harakat qilmasdan keyingi belgi tramvay to'xtab turish joyini bildiradi bu ham xuddi shunaqa yo'lni o'rtasida bo'lishi mumkin yo'lni chekkasida bo'lishi mumkin demak bunaqa payt demak agar tramvay yo'lni o'rtasida bo'lib to'xtab qolganda nima qilinadi haydovchilar to'xtab piyodalarni kuzib olib keyin harakatlanishlari kerak bo'ladi
ট্রান্সপোস্টার টিওবলে বসে দেনে মানে টিসি উৎপোষ্টার কেরি করে টিওবলে উৎপোগ্যা নাকি ট্রান্সপোস্টার সহায় বুঝলা না জানা আর কে ট্রান্সফার মুমকিন দিগে বুঝে কোষ মাস লাগি বলা চিসমাতে চিজ চিন্তর বের হয় আরে মানে মাসা বাজার করে ড্রামা তোখতিদে টিওবলে কুকিনচে ইউলুচলে ইউলে ওখাসে বিতরতোলে সুপ্রশেদে ড্রামা তোখতিগান নাকি হারেকেতে বসানছে বেতে বেরিন ব্রিজ বলে টিওবলে হারেকেতে আনছানে transposition sahayi bo'lishlari yo'lni o'rgandan keyingina boshqa harakatlar boshlashlari kerak bo'ladi. Test tipida savol ham bor. Mana bu qachon harakatni boshlasa bo'ladi? To'g'ri javob bilan ish ishlari yo'qligandan keyin yo'lda o'tgandan keyin to'g'ri javob bo'lar edi. Yo'lda o'tib bo'lgandan keyin harakat transposition davom ettirsa bo'ladi. Ungacha demak, mumkin emas. Hop, e'tiboringiz uchun rahmat. Bugungi darsimizda tugadik. Keyingi darsda ko'rishguncha, xayr, sog' va salomat.